Buna aziz vatandaşlar, devlet tarafından koyulgan avtobus Moskva'dan ozi Toshkentga qarab yo'l oladi. Evet, bu resmi avtobus 8:30 kechki vaqtda yuriladi. Agar bilet kerak odam. Buna aziz yurtdoshlar, 22 iyun 2023 payshanba kuni avtobusimiz Moskva'dan Toshkentga qarab mana ketdi. Nasib bo'lsa 55 soatga yetkazib qo'yiladi. Hammalaring uylaringizga eson-omon yetib olinglar, sog' bo'linglar, omon bo'linglar.